Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar, hurmatli Paradise a'zolari. Bugun sizlar bilan 8-sinf O'zbekiston tarixi darsligining 2-mavzusini o'rganib chiqamiz. Movarounnahr va Xorasondagi siyosiy vaziyat. Movarounnahrda Temuriylar o'rtasidagi kurash. 7-sinf O'zbekiston tarixi darsligida ma'lumki, Amir Temur vafotidan so'ng tojtaxt uchun kurash kuchayib ketadi va oxir-oqibat kurashlarda Amir Temurning kenja o'g'li Shohruh Mirzo g'olib chiqadi. Shohruh Mirzo davrida Temuriylar saltanati amalda 2 mustaqil davlatga bo'lib boshqarildi. Ulardan biri Xoroson poytaxti Hirot hisoblangan, ikkinchisi esa poytaxti Samarqand hisoblangan Movarounnahr davlatlari edi. Xorosonda Shohruh Mirzo, Movarounnahrda esa o'g'li Mirzo Ulug'bek hukmronlik qilardi. Mirzo Ulug'bek o'limidan so'ng Movarounnahrda toj-taxt uchun kurash kuchayib ketadi va oxir-oqibatda 1451-yilda Mironshohning nabirasi Sulton Abu Said Mirzo Abulxayrxon yordamida Movarounnahr taxtini egallaydi. 1458-yilda Xoroson hukmdori Abulqosim Bobur vafot etgach, Xorosonni ham egallaydi Abu Said Mirzo. Lekin 1469-yilda Abu Said Mirzo avval Temuriylar tasarrufida bo'lgan Eronning g'arbiy qismini egallab olgan oq qo'yunlilarga qarshi kurashda halok bo'ladi. Bu halokatdan so'ng Movarounnahrda uning o'g'illari hukmdor bo'lgan amalda 3 mustaqil davlatga bo'linib ketadi Movarounnahr ham. Samarqandda Sulton Ahmad, Farg'onada Umar Shayx Mirzo, Hisor, Xuttalon va Badaxshonda Sulton Mahmud Mirzo hukmronlik qiladi. Lekin rasman Sulton Ahmad Movarounnahr hukmdori hisoblanardi. Uning davrida aholi tinch va osoyishta hayot kechirgan. Sulton Ahmad vafotidan so'ng Movarounnahr taxtini ukasi Sulton Mahmud Mirzo egallaydi. 1495-yilda esa o'g'li Boysung'ur Mirzo taxtni egallaydi. Movarounnahr taxtini. Tez orada Movarounnahr taxti uchun kurashga Farg'ona hukmdori Bobur Mirzo ham qo'shiladi. U 1497-yilda Boysung'urni chekinishga majbur qilgan. Shahar ichida oziq-ovqat tanqisligi vujudga kelib, Boysung'ur og'ir vaziyatga tushib qolgandan so'ng, Boysung'ur Turkistonda, ya'ni Yassida turgan Shayboniyxondan yordam so'raydi. Shayboniyxon bunday fursatdan foydalanib Samarqandga yetib keladi va Boburni sarosimaga tushirib qo'yadi. Bu paytda Zahiriddin Muhammad Boburning qo'shinlari tarqalib ketganligi, sovuq bo'lganligi sababli kutilmaganda Shayboniyxon shahar ichkarisiga qarab yuradi, lekin Boysung'ur uni shaharga kiritmaydi. Chunki Boysung'ur Shayboniyxonni shahar tashqarisida bo'ladigan jangda ittifoqchi bo'lishni taklif qilgan edi. Bundan ranjigan Shayboniyxon Turkistonga qaytib ketadi. Samarqand qamali 7 oydan ziyod davom etgan, ya'ni Bobur Mirzo Samarqandni 7 oydan ziyod qamal qilgan. Shayboniyxondan yordam ola olmagandan so'ng Boysung'ur Mirzo qochib ketadi, qochib ketishga majbur bo'lgan. Bobur Mirzo esa Samarqand taxtini egallaydi. Lekin bu uzoqqa cho'zilmaydi, chunki Boburning dushmanlari Farg'ona taxtiga Boburning ukasi Jahongirni o'tkazib isyon ko'targanligi sabab bo'ladi. Farg'ona taxtini qo'ldan boy bermaslik uchun Bobur Mirzo Samarqandga o'zining beklaridan birini qo'yib Andijonga qaytishga majbur bo'ladi. Boburning yo'qligidan foydalangan Boysung'urning ukasi Sulton Ali Mirzo 1498-yilda Movarounnahr taxtini egalladi. Ya'ni Bobur Mirzo 1498-yilda Boysung'urdan Movarounnahr taxtini g'olib chiqib egallagan edi. U Andijonga ketgandan so'ng esa Movarounnahr taxtini Boysung'urning ukasi Sulton Ali Mirzo egallab oldi. Bobur Mirzo ikkita Farg'onada va Samarqandda ikkita hududda ham taxtdan mahrum bo'ladi. Lekin 1500-yilda Farg'onaga borgandan so'ng Bobur Mirzo va Jahongir Mirzolar, ya'ni aka-ukalar o'rtasida sulh tuziladi. Unga ko'ra Sirdaryoning shimoliy tarafi Axsi shahri bilan Jahongir Mirzoga ukasiga beriladi va Sirdaryoning janubiy tomoni, ya'ni hozirgi O'zbekiston hududi Andijon shahri bilan Bobur Mirzoda qoladi. Sulhga ko'ra bo'lib oladilar 1500-yilda. Endi Xorosondagi ahvolga to'xtalamiz. Amir Temurning 4-chi o'g'li Xoroson hukmdori Shohruh Mirzo 1447-yili vafot etadi va toj taxt uchun kurash Xorosonda ham avjiga chiqadi. Bu paytda Xoroson 11 qismga bo'linib ketadi va nihoyat 1458-yilda Amir Temurning 3-chi o'g'li Mironshohning nabirasi Sulton Abu Said Mirzo Temuriylar davlatini bir qadar birlashtirishga, ozroq vaqt bo'lsa ham birlashtirishga muvaffaq bo'lgan. Lekin 1469-yili Abu Said Mirzo, yuqorida ham aytib o'tgan edik, halok bo'ladi. U halok bo'lgandan so'ng esa Amir Temurning 2-chi o'g'li
Umar shayxning nabirasi Sultan Husayn Boyqaro Xuroson taxtini egalladi. Husayn Boyqaro salkam 40 yil hukmronlik qilgan, lekin mamlakatda to'liq osoyishtalik o'rnatolmagan. Shunday bo'lsa ham, Xurosonda bir qancha qurilish ishlari va rivojlanishlar bo'lgan. Husayn Boyqaroga bu rivojlanishlar va davlatni boshqarishda uning do'sti vazir Alisher Navoiyning ham xizmatlari katta bo'lgan. Lekin Husayn Boyqaro bilan o'g'li Badiyuzzamon o'rtasida munosabatlar yomonlashadi. Bunga sabab ota va o'g'il o'rtasiga nizo urug'ini sochgan qora kuchlarning Badiyuzzamonning 11 yoshli begunoh o'g'li va Alisher Navoiy ham e'tiqod qo'ygan Mo'min Mirzoning qatl etilishi ota va bola, ya'ni Boysung'ur va Husayn Boyqaro o'rtasiga undan ham sovuqchilik tushiradi. Va qora kuchlarning maqsadi esa ota bola, ya'ni Husayn Boyqaro va Boysung'ur Mirzoni ikkalasini ham urushtirib, uning Boysung'urning o'gay ukasi Muzaffar Husaynni taxtga o'tkazish bo'lgan qora kuchlarning, ya'ni dushmanlarning maqsadi. Otasi Sultan Husayn Boyqaroning Muzaffar Husayn Mirzoga nohaq yon bosishi, o'g'li Mo'min Mirzoning qatl etilishi oxir-oqibat Badiyuzzamon va Husayn Boyqaro o'rtasida urush keltirib chiqardi. Urushda Badiyuzzamon yengildi va sulh tuzildi. Lekin 1506-yilda Sultan Husayn Boyqaro vafot etdi. Shundan keyin mamlakatda, ya'ni Xurosonda qo'sh hokimiyatchilik paydo bo'ldi. Badiyuzzamon va uning o'gay ukasi Muzaffar Husaynlar bir vaqtda hukmdor deb e'lon qilindi. Mavzumiz o'z nihoyasiga yetdi. Mavzumizning asosiy ma'lumotlarini takrorlab chiqamiz. 1447-yil Shohruh Mirzo vafot etdi, Amir Temurning 4-chi o'g'li. 1458-yil Sultan Abu Said Mirzo vaqtincha bo'lsa ham Temurlar saltanatini birlashtirdi, Mironshohning nabirasi. 1506-yil Husayn Boyqaro vafot etdi va Xurosonda qo'sh hokimiyatchilik paydo bo'ldi. Endi mavzuning asosiy ma'lumotlarini takrorlab chiqaman mustahkamlab olishimiz uchun. Moronnahr va Xurosondagi siyosiy vaziyat. Biz bilamizki, Amir Temur vafotidan so'ng toj taxt uchun kurashlarda Amir Temurning kenja o'g'li Shohruh Mirzo g'olib chiqadi. Shohruh Mirzo davrida Temuriylar saltanati ikki mustaqil davlatga bo'lib boshqariladi. Ularning biri Xuroson, poytaxti Hirot bo'lgan. Ikkinchisi esa Moronnahr, poytaxti Samarqand bo'lgan davlatlarga bo'linib ketadi. Xurosonda Shohruh Mirzo, Moronnahrda esa o'g'li Mirzo Ulug'bek hukmronlik qilardi. Mirzo Ulug'bek vafotidan so'ng kurash yanada kuchayadi. Bu kurashda esa 1451-yilda Mironshohning nabirasi Sultan Abu Said Mirzo Abul Xayrxon yordamida taxtga o'tiradi. 1458-yilda Xuroson hukmdori Abul Qosim Bobur vafot etgach, Abu Said Mirzo Xurosonni ham egalladi. 1469-yilda esa Abu Said Mirzo jangda halok bo'ldi. Abu Said Mirzo halok bo'lgandan so'ng Moronnahr 3 mustaqil davlatga bo'linib ketadi. Samarqandda Sulton Ahmad, Farg'onada Umar Shayx Mirzo, Hisor, Xuttalon va Badaxshonda Sulton Mahmud Mirzolar hukmronlik qila boshlaydi. Rasman Sulton Ahmad Moronnahr hukmdori hisoblanadi. Sulton Ahmad vafot etgach, Moronnahr taxtiga uning ukasi Sulton Mahmud Mirzo o'tiradi. 1495-yilda esa uning o'g'li Boysung'ur Mirzo taxtga o'tiradi. Taxt uchun kurashga 1497-yilda Bobur Mirzo ham qo'shiladi va Boysung'urni chekinishga majbur qiladi 1497-yilda. Boysung'ur Mirzo Bobur Mirzoga dosh berolmasdan Turkistonda, ya'ni Yassida turgan Shayboniyxondan yordam so'raydi. Shayboniyxon Samarqandga keladi. Bobur Mirzo sarosimaga solib qo'yadi. Samarqandni Bobur Mirzo 7 oydan ziyod qamal qilgan va Samarqandni egallagan. Lekin bu hukmronlik uzoqqa cho'zilmaydi. Sababi Farg'ona taxtiga ukasi Jahongirni o'tkazish uchun isyon ko'tarilishining uchun Bobur Mirzo Samarqandga beklardan birini qo'yib Andijonga qaytadi. Bobur Mirzo Samarqanddan ketgach 1498-yilda Moronnahr taxtini Boysung'urning ukasi Sulton Ali Mirzo egallab oladi. Bobur Mirzo Andijonga, ya'ni Farg'onaga borgach 1500-yilda Akoka Bobur va Jahongir Mirzolar o'rtasida sulh imzolanadi. Unga ko'ra Sirdaryoning shimoliy tarafi, ya'ni hozirgi Qozog'iston hududlari Axsi shahri bilan birga Jahongirga, Daryoning janubiy tomoni, ya'ni O'zbekiston hududi Andijon shahri bilan birga Boburda qoladi. Amir Temurning 4-chi o'g'li Xuroson hukmdori Shohruh Mirzo 1447-yilda vafot etadi. Toj-taxt uchun kurash avjiga chiqadi va Xuroson 11 qismga bo'linib ketadi. 1458-yilda Amir Temurning 3-chi o'g'li Mironshohning nabirasi Sulton Abu Said Mirzo Temuriylar davlatini
ozroq vaqt davomida birlashtirishga muvaffaq bo'lgan. Lekin u 1469-yilda halok bo'lgan edi Eronda. Amir Temurning ikkinchi o'g'li Umar Shayxning nabirasi Sultan Husayn Bayqaro Xorazon taxtini egallaydi va salkam 40 yil hukmronlik qilgan. Uning vaziri Shariat mulkining sultoni Alisher Navoiy hisoblangan. 1506-yilda Sultan Husayn Bayqaro vafot etadi. Shundan keyin Xorazonda qo'sh hokimiyatchilik vujudga keladi. Husayn Bayqaroning o'g'illari Badiyuzzamon va Muzaffar Husaynlar bir vaqtda hukmdor deb e'lon qilinadi. Mavzumizning asosiy ma'lumotlari: 1447-yil Shohruh Mirzo vafot etdi. 1458-yil Sultan Abu Said Mirzo vaqtincha bo'lsa ham Temurlar saltanatini birlashtirdi. 1506-yil Husayn Bayqaro vafot etdi. Xorazonda qo'sh hokimiyatchilik paydo bo'ldi. Hurmatli tinglovchilar, mavzumiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr deb qolamiz.